Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz, hurmatli obunachilari. Avvalangi sog'liq salomatlik ishlaringizga rivoj tilaymiz. Men Nurmat Ravshanbek, bugungi videolarimizni boshladim. Bugungi videolarimizga keladigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Qiziltepa qishlog'ida fermer xo'jaliklaridan birida videolarimizni syomka qilib yoritishga harakat qilyapmiz. Bu yerda sotiladigan mollar, ya'ni Golland, Simmental, Rossiyskiy poroda novvoslar, xonajinlar, o'sha sigirlar haqida ma'lumot beramiz, telefon raqamlarigacha qo'yib ketamiz. Lekin aytib o'tamiz, bu mollar fermer xo'jaliklari uchun o'sha kredit asosida shartnomaga berilar ekan. Bemalol o'sha telefon nomlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qilib kelishlaring mumkin. Videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lmaganlar podchasi tugmasini ezib qo'yasizlar, obunachilarimiz har doimgidek bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar. Qo'limizda kelgancha sizlarga foydali maslahatlarda foydali videolar tayyorlashda davom etamiz. Videolarimizni boshladik. Videolarimizni boshladik. Shu oldi tarafidan qo'limizdan kelgancha yoritishga harakat qilamiz. Qaysi turdagi mollarimiz, xudo xolisa? Albatta, hozir simmental xonajimmi, nima? Xonajimmi, sigirmi bular? Xonaji, navosi aralar. Aralash hozir. Tuzlar tashlab qo'yilgan-a? Bular tuz asosan nimaga tashlanadi? Ishtahani ochadi. Ishtahani ochadi. Tillarni qalovini ham yo'qotadi deyishadi. Bunisi ham simmental. Simmental. Simmental bilan черный постер молда. Nima degan? Черный постер, rossiyskiy mol. Rossiyskiy черный постер degan mollar. Qadrli obunachilar, mollarimizni yem beribsiz-da hozir, ha? Bular qo'lda berilganmi yo nimami, o'sha transport texnikadami? Texnikada. Shuncha molga qarashni o'zi bo'lmasa kerak. Qadrli obunachilar, albatta hozir kreditga o'sha fermer xo'jayliklarga kredit asosida berilyapti. Kelish iloji boricha o'sha shartnoma tuzilar ekan. Fermer xo'jaliklari qiziqqanlar uchun bemalol telefon nomerlarini qo'yib ketamiz, murojaat qilib bemalol kelishishlari mumkin. Bular hozir yemishi nima endi? Texnikadan, maydadan beriladi. 5-6 xilmi. 5-6 xil narsa bor ichida. Nima-nimalar endi? Aytib o'tsak. Silos bor, somon. Silos, somon. Beda. Beda. Sho'lqa. Sho'lqa ham bor-a? Keyin kepay bilan ikkinchi sort un. Kepay bilan ikkinchi sort o'sha razmol un deyiladi. Ko'proq shuni ovoz boquvchilarimiz yaxshi bilishadi. Necha yashar endi bu mollar asosan? Tug'ilgan mahsulot. Bir kasi bor ekan. 25, 02, 18. Har bittasi qulog'ida shu birkalari bor-a. Bularda tuqqanigacha yoziladimi? Ha. Qadrlik do'stlarimiz. Bu ham 2018-yil 10-oktyabr. Qanaqa zot bilyam? Bu ham o'sha rossiyskiy. Chorni postra. Chorni postra degan zot ekan. Fermer xo'jalik ancha katta joylashgan. Bir kuzda ham kelgan edik. Unda bu maydonda Qozog'iston avliyokollari bor edi. Ular nariga pavilyonga o'tdi o'zi. Joylar almashgan. Ustaxalar zot. Ko'ringlar, qiziqqanlar uchun hozir bitta bu pavilyonda nechta molxon nimada molmi? Aha, 40 ta. Bitta 40 ta hozir shu xonajin sigir aralasha bular. Bular hozir bo'g'ozlar ham bormi? Bo'g'oz. Bular bo'g'oz. Sog'ini bormi yo'qmi ichida? 70% bo'g'ozda. 70% bo'g'ozda. Ichlariga ham kirib mollarni sevka qilib ko'ramiz. Nariga
o'tgan safar kelgan mollarimiz bular. Bular hozir necha oylik bo'ldi? Bular 1 yoshdan o'tdi. 1 yoshdan o'tdi. 6-7 oyligida kelib bir syomka qilgan edik-ku. Bularni bo'yimcha o'smas ekan-a? Bo'yi o'smaydi. Bo'yi o'smas ekan, lekin rosa eniga so'zildi. Go'sht qoldi. Dumalak holatda bo'lar ekan-a? Har bittasidan mana ko'rasizlar, tuz tashalgan, yemlari qo'yilgan. Go'ngi olinmasa kerak bularda hozir. Qachon olinadi bular go'ngi? Turishiga qarasa chilta o'xshaydi. Rasa holib ketsa olinadi. Qadar yo'qunacha. Bular ham sotiladimi? Bular ham o'sha kredit asosida fermer xo'jaliklari uchun, fermer xo'jaliklari uchun o'sha kredit shartnoma qilib olishlari mumkin. Yangi ish boshlovchilar, yangi mol boqmoqchi bo'lganlar, bemalol telefonlarda qo'yib ketamiz. Qo'limizdan kelgancha manzilni ham bir aytib o'tamiz. Farg'ona viloyati, Oltiariq tumani, Qiziltepa qishlog'i. Fermer xo'jaligimiz Oltiariq Zebo zamin. Oltiariq Zebo zamin fermer xo'jaligi. Yozib ham ketamiz. Adreslarni, manzillarni. Hozir ichlariga bir kirib, syomka qilamiz. Ichkaridan ko'rinishi. Hammasi yoshi bir xil-a bular. Ha, bir xil. 1 yoshdan o'tgan. Ha, 1 yoshdan o'tgan. Novoslarimiz. Go'sht bob. Novoslar. Paroda. Bular qayerdan kelgan o'zi? Qozog'istondan. Qozog'istondan olib kelingan-a? 6 oylikda olib kelinganmidi bular? Ha, 6 oylikda olib kelingan. Ne içkerde? Kadirli ablacılar, motor turistler, bazı bir yerde rasa şarayit mallar için bir de çırayla yaratılgan. Bular o'sha sug'or sistemasi ham pastdan suv tushib turar ekan bu yerda mana. Hozir borib yaqinroq borib ko'rsatamiz. Suv har doim bemalol kelib chiqib ketishar ekan. Nari sigirlar sotilib ketdi mana aytdinglar. Necha kishi qaraysizlar shuncha molga hozir? 2 kishi, 3 kishi qaraysizlar, qiyin emasmi? Yo'q. Hozir maydonda kattaligi necha bit? 40 sotidan oshiroq. 40 sotidan oshiroq. Bu molda o'sha qashlaydigan, o'zini o'zi qashlaydigan apparat-a bu. Zicha qimirlatsa ishlab ketish kerak. Ha, o'zi ishlab ketar ekan o'sha aqqa-baqqa dikillaganda mollar bemalol o'zini o'zi. Bu qayerdan kelgan bu apparat? Turkiya mahsulot. Qanchadan olingan? Esizda yo'q. Siz ishchisiz-da albatta. Hozir bitta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta qo'yilgan ekan bu yoqda uchta. Bu yoqda mana yana bitta. To'rtta. Ona, molimiz bittasi o'zini o'zi. O'zi mollar o'rgangan ekan-da bitta. O'shancha tonlari chiroyli holatda. Turibdi. Ko'rib turibsizlar, hammasini sotuvlari chiroyli holatda qashlangan. Mollarda holati juda chiroyli. Ideal darajada. Ozg'ini yo'q, standart. Hammasi bir xil rejimda boqilyapti. Qiziqqan fermerlarimiz bemalol murojaat qilishlari mumkin.
kredit asosida bemalol kelishib olishlaring mumkin. Bular hammasi emlatilgan. Alohida veterinar jalb qilingan bularga. Endi shuncha molga har doim veterinar nazorati ostida turmasa bo'lmaydi, chet el mollari har qalay. Qancha deb emlatib turlar? Har 6 oy. Har 6 oyda emlatiladi. Nimaga qarshi endi? Qorason, yashil. Qorason? Qilingandan keyin yana 6 oyda emlatiladi. Har 6 oyda shu emlatiladi. Bular bir-biri bilan ko'p ham urushmasa kerak, urushadimi? Urushmaydi. Qadrli obunachilar, mana silyos bosilgan maydonga ham keldik. Nechiga necha bet o'zi? Yana 9. Yana 9 metr. Bo'yi 1.5. Bo'yi 1.5 ha, bitta betonda. Uzunligichi? Uzunligi 40 metr ha? 40 metr. Endi shuncha molga shu somon almashtirilar ekan deb aytdi, bir somon. Yana qolgan o'sha kepek, sholxa, o'sha razmol un aralashtirib berilar ekan. Bu ancha ishda ova yengillatadi, bir mahal o'sha aralashtirib berib qo'yilar. 3 mahal aralashtirib ertalab, obed payt, kechqurun berilar, kechki payt. Qadrli yurtdoshlar, o'sha kreditga olmoqchi bo'lgan fermer xo'jaliklarimiz uchun telefonlarda aytib o'tamiz. 93lik 979 2404 raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaring kelishlari mumkin. Qo'limizdan kelganicha yordamga harakat qildik. Ko'rib turibsizlar, Golland Rossiyskiy poroda, simental, qo'najin, novvoslar, sigirlar bemalol kelishlari mumkin. Agar videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lmagan obuna, podpisatsiya tugmasini ezib qo'yasizlar. Obunachilarimiz layklarni bosib, qo'ldan quvvatlashda davom etasizlar. Videolarimizni keyingilarda ko'rishguncha, xayr.